Yangi hudud hali qachon tayyor bo'ladi, amalga oshadimi, yo'qmi bu proyekt deb o'ylashingiz mumkin. Eng qizig'ini hozir sizlarga ko'rsataman. Bu уже allaqachon deyarli tayyor. Mana siz ko'rib turgan mana bu villalar hamda mana bu ko'p qavatli binolar ushbu proyektga tegishli. Men hozir aynan shu joydaman. Bu yerda savdo markazi, metro, shifoxonalar, shuningdek maktablar. Qo'yingchi, inson zotiga nima kerak bo'lsa, hammasi muhayyo qilingan. Kvartiralarning boshlang'ich narxi 270 ming dollardan. Villalar esa 550 ming dollardan. Agar bu narx sizga qimmatlik qiladigan bo'lsa, xuddi shu qurilish kompaniya Emaar tomonidan qurilayotgan yangi proyekt Emaar South. Bu yer yangi rivojlanayotgan rayon hamda dunyodagi qurilayotgan eng katta aeroportni shundoq yonginasida joylashgan va kelajakda o'sish potensiali juda katta va siz deyarli yarim narxiga bu yerdan uy sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu borada sizga yordam kerak bo'lsa, bosh sahifadagi link orqali bizga murojaat qiling. Birlamchi bozorda xizmatlarimiz siz uchun bepul.